cheklovchi buzg'unchi dasturlarni yechish uchun ikkita yo'l bor ikkita yo'l bor va men sizga hozir bu yo'llarni ko'rsataman birinchi yo'l raskopka va sessiya olish ikkinchi yo'l ongni qayta dasturlash e'tibor qaratinglar birinchi yo'l

sizni ongingiz ya'ni fikrlashingiz talaffuzingiz talaffuzingizga fikrlashingizga javob beradigan dasturlar ost ongda esa sizni xatti harakatingizga javob beradigan dasturlar joylashgan ayni ost ongdagi dasturlar sizning hayotingizdagi xatti harakatlaringizga katta ta'sir o'tkazadi boy bo'lishingizga to'sqinlik qiladi munosabatlarni tiklashingizga to'sqinlik qiladi biznes ochishingizga to'sqinlik qiladi harakat qilishingizda motivatsiyani tushirib yuboradi va bu dasturlar ost ongda ya'ni ong ostida joylashgan bo'ladi

sizga savollar beriladi siz savollarga javob berasiz xotirani eslaysiz xotiraga borasiz qachon va qayerda bu dasturni olganingiz va qanday etib bu dastur sizni ongingizga o'tirib qolganligini topasiz o'sha kungi xotirani o'sha yerda nima bo'lganini va uni yechasiz bu cheklovchi dasturlarni yechishning birinchi turi hisoblanadi ya'ni birinchi turi ikkinchisi qayta dasturlash qayta dasturlash degani bu ongni negativ dasturlardan pozitiv dasturlarga dasturlash ya'ni pulga bo'lgan e'tirozlar qo'rquvlarni olib tashlab buni motivatsiyaga imkoniyatlarni ko'ra olishga ichki shijoatga energiyaga qayta dasturlash hisoblanadi tepada aytib o'tganimdek ong osti bor va ong usti bor dasturlar ong ostida joylashganligi uchun ya'ni chuqur dasturlar ong ostida joylashganligi uchun ongni qayta dasturlash meditativ holatda qilinadi ya'ni sizni mazkur meditativ holatga ya'ni ongni o'zgargan holatiga tushirgan holda sizni ong ostingizga o'tib chunki inson ong ostiga o'tish uchun biz ongimiz alfa teta to'lqinlarida vibratsiyada bo'lishi kerak ya'ni to'lqinlarda bo'lishi kerak alfa beta to'lqinlarda inson ong ostiga tushib bo'ladi harakatda fikrda bo'lgan vaqtimizda biz ko'proq beta to'lqinlarida bo'lamiz ongning beta to'lqinlarida ongni beta to'lqinlarida ongni dasturlash qiyin osoni insonda meditativ trans holatida ongni alfa teta to'lqinlariga tushirgan holda dasturlanish hisoblanadi bu eng samarali dasturlanish turi va biz ongimizni dasturlaganimizdan so'ng bizning buzg'unchi cheklovchi dasturlarimiz ikkinchi planga o'tadi ya'ni chekinadi chekingandan so'ng biz to'g'ri dasturlarni olib harakat qilishni boshlaymiz